Bu bog'chani territoriyaga kirganlarni hammasini huquqiy dokumentlarini ko'tarasan. Yo'g'ini hech kimga eshitmasdan mo'min Tushunarli. Buzasan, hech kimni sud put demasdan buzib tashlaysan. Bugunni o'ziga buzib tashlaysan. Narsa ichiga, ichidagi odam bilan ko'mib tashlaysan, kuch ortsa. Tushunarli. Bo'ldi endi, sud put deb hammasini erkalatgani. Orqadan eshik ochganni hujjatini ko'rasan uni. Buzilib. O'rtoq начальник, siz въезд dan oldin viloyat hokimi kelyapti. Kecha ham man kuzatdim. Bemalol ro bo'lgansizlar butunlay shaharda. Bugun ham bu yerda ahvol hamin qadar. Yo, menga bu qonunchilik, tartib, intizom, jinoyatchilikka omil bo'luvchi holatlarni oldini oling. Bo'lmasa sizni bir tinchroq tumanga man jo'natay. Уже man topshiriq berdim. Tushundingizmi? Yo o'zgarish qiling. Hozirda o'ziga bu masalaga javob beradigan nimaga olim sanchiq выговор e'lon qilinadi. O'rtoq, shu masalaga javob beradigan shahar hokimining o'rinbosariga выговор e'lon qilinadi. Mana shu ishlarni susaytirib yuborganligi uchun, agar mana shu shahar bo'yicha ijtimoiy soha obyektlari man aytgan nuqtai nazardan tanqidiy ko'rib tuzatilmasa, u kishiga javob beriladi. Shahar hokimining hamma o'rinbosarlariga bu урок bo'lsin bu.